Qizlar, tabriklasanglar bo'ladi. 9 oy kutilgan mani mahsulotim keldi. Xuddi homilador bo'lganinglarda tug'ishinglarni qanaqa kutasizlar, xuddi shunaqa kutdim, ishoninglar. 9 oy deganda va nihoyat guvohnomalarini olib, sertifikatlarni olib, sotuvga chiqqan mahsulotim bilan tanishib olinglar. Bu Detox Clean Score deb nomlanadi. Bu nimalar qilib beradi? Kelinglar, man sizlarga uni tushuntiraman. Birinchi o'rinda bizani hazmlarimizni yaxshilab, ichaklarimizni chuqur tozalaydi, oziq moddalari va БАД larni yaxshi so'rilishini ta'minlab beradi. Ya'ni ba'zi insonlar aytishadi manga: "БАД lar yaxshi manga so'rilmayapti, nimagadir man natijalarni sezmayapman", deydi. Albatta, bunaqa holatda ichaginglarni chuqur tozalab olishinglarni man sizlarga maslahat beraman. Undan tashqari, shishlarni kamaytirib, organizmni tabiiy detoks jarayonini faollashtiradi va eng qiziq joyi, vazn tashlashni tezlashtiradi. Mana shu detoksni sizlar 10 kun ichishinglar mobaynida -4 kilogacha ham hattoki ozishinglar mumkin bo'ladi. Albatta, qizlar, tanadagi keraksiz suvlar va ichagimizdagi axlatlarni hisobiga, buni ham hisobga olinglar. Lekin mana shuni o'zi -4 kilogacha sizlarni vazn yo'qotishinglarda ham zo'r yordam beradigan mahsulot hisoblanadi. Mahsulotimizda endi bemalol vitaminli profildan xarid qilishinglar mumkin. Sotuvga chiqdi. Pastdagi raqamlarga Telegram orqali yozsanglar, sizlarga доставка qilib beramiz.